Assalomu alaykum yurtdoshlari. Men sizlardan ITX.uz kanal admini Alloh Hamdayev. Bugungi video roligimizda 24 ga 23 o'lchamli uy proyektini sizlarga taqdim etamiz. Video davomida planirovkasi bilan tanishtirib o'tamiz hamda qurilish jarayonidan fotolar olar va albatta bitgan holdagi ko'rinishdagi 3D modellarni sizlarga taqdim etamiz. Agar planirovkamiz yoqsa, ekranda ko'rib turgan arxitektorimizning telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin va opsiyada Telegram telefon nomerlarimiz qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Agar videomiz yoqsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolardik. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta podpisatsiya tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, eng so'nggi videolarimizni birinchilardan ko'rasiz. Fikrlaringizni kamentariyada kutib qolamiz. Planirovkamizni ITX.uz rasmi saytimiz orqali ham yuklab olishingiz mumkin, ko'rishingiz mumkin va albatta Telegram kanallarimiz ham bor. ITX.uz Telegram kanallaridan bizlarni kuzatib borishingiz mumkin. Qani bo'lmasam do'stlar, videoni boshladik. Uyimizni planirovkasi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, jami o'lchamlari uyimizni tushgan joyi 24 ga, ko'cha tomon 24 metr, eniga esa 23 qirg'in tashkil etadi. Bundan tashqari hovlimiz kattaroq bo'lgan. Bu yerda yana bitta orqa hovli uchun ham eshik tashlab ketilgan, darvozani tashlab ketilgan. Bu yerda darvozadan kirganimizda usti yopiq navis bo'ladi. Va chap tomonimizda bitta mehmonxona kattagina, keyin bitta yotoqxona, yana dush. Va общий dush bor. Bu yerda o'ng tomonga yurganimizda navisda krovat joylashtirilgan, krovat. Ya'ni yozda o'tirib olib choy ichish mo'ljallangan. Bu yerdan zinadan ko'tarilgan yana bitta mehmonxona ko'rdingiz. Va bu yerdan koridordan kirsak oshxona uchun eshik yo'q. Mana oila ovqatlanib ichish uchun, keyin bu yerda yana bitta yotoqxona dush ichida. Keyin bu yerdan hovlimizga o'tamiz. Hovlimiz ham ko'rdingiz, ancha keng bo'lgan, ya'ni sahnasi. Bu yerda kirganimizda yana koridor, bitta bolalar uchun yotoqxona, yana bitta ota-onalar uchun yotoqxona dush ichida. Va bu yerda tashqariga yozga ayvoncha qilingan, ya'ni yozda ovqatlanish uchun ovqat tayyorlab. Shuna bu yerda orqa hovli uchun eshik tashlab ketilgan. Ya'ni ko'rib turganingizdek juda ixcham va zamonaviy qilingan. Agar sizda 24 metrdan uzun bo'lsa, bemalol yonini boshqa orqa hovli qilib olib qo'yishingiz ham mumkin yoki bu yerdan agar sizga eshik kerak bo'lmasa, bu yerdan devor orqa hovli uchun bu yerdan o'tadigan xot qilib qo'yishingiz ham mumkin. Video davomida qurilish jarayonidan fotolavhalar hamda bitgan holdagi ko'rinishdagi fotolavhalar sizlarga taqdim etamiz.